ellik uchinchi bob chiroqlarning mayin nuri ostida ambra kutubxona tokchalariga terilgan kitoblarga ko'z yugurtirdi bu yerda kitoblar o'ylaganimdan ko'proq ekan Edmund aylanma koridorning kengaygan qismiga maxsus javonlar vertikal ustunlar o'rnatib chiroyli kutubxona qurgan edi kutubxona kattagina bo'lib son sanoqsiz kitoblar joylashtirilgandi ambra bundan ajablandi chunki bu uy muzeyida atigi ikki yil yashash uchun ko'chib kelgan odam yig'ilgan kitoblarning hammasini o'qib chiqishga ulgurmasligi aniq edi ambra kitoblar bilan liq to'la tokchalarga rasm solib edmundning sevimli she'ridagi qirq yetti harfdan iborat misrani topishga kutilganidan ko'ra ko'proq vaqt ketishini angladi oralab <laughs> yurgancha kitoblarni ko'zdan kechirar ekan faqatgina kosmologiya inson miyasi va sun'iy intellekt to'g'risidagi qalin ilmiy kitoblarni ko'rdi borliq <laughs> tabiat kuchlari ongning ibtidosi ishonch biologiyasi aqlli algoritmlar bizning so'nggi kashfiyotimiz ayol bir bo'lmaning oxiriga yetib ikkinchi bo'lmaga aylanib o'tdi bu Bo bo'lmada turli ilmiy mavzular termodinamika birlamchi kimyo va psixologiyaga oid kitoblar o'rin olgandi she'riyatdan asar ham yo'q uinston anchadan beri jim turganini payqab ambra yonidan kershning telefonini chiqardi uinston shu yerdamisiz shu yerda telefondan britancha talaffuz jarangladi edmand rostdan ham kutubxonadagi hamma kitoblarni o'qib chiqqanmi o'ylashimcha shunday deb javob berdi uinston u kitoblarni suv qilib ichib yuborardi kutubxonasini esa bilimlar xarami deb atardi bu yerda she'riy bo'lim bor yo'qligini bilmaysizmi ochig'i çığı... menga faqat ilmiy asarlar nomi ma'lum edmond aytgandan so'ng ularni elektron shaklda o'qib chiqqandim so'ng mazmunini birgalashib muhokama qilgandik bu ko'proq undan ko'ra mening ta'lim olishimga mo'ljallangan mashq edi menimcha baxtga qarshi kutubxonaning katalogi mavjud emas menda demak izlaganingizni faqat ko'zingiz bilan qidiribgina topa olasiz tushunarli dedi ambra va kitoblarni ko'zdan kechirishga tutindi darvoqe madriddan yangilik bor shahzoda xulyan haqida nima bo'ldi ayol darhol ishdan to'xtadi u hamon xulyanning qotillikka aloqadorlik ehtimolini miyasidan chiqarib tashlay olmagandi lekin bunga isbot yo'q deb eslatdi u o'ziga Avilaning ismini ro'yxatga qo'shishga hulyan yordam bergani isbotlaydigan aniq dalil yo'q hozirgina xabar berishdi axborot bera boshladi uinston qirollik saroyi tashqarisida namoyish tashkillanmoqda emish dalillar Edmundning o'limini yepiskop valdespino maxfiy ravishda rejalaganini saroy ichidan kimdir unga yordam berganini ko'rsatyapti ichkaridagi odam shahzoda xulyanning shaxsan o'zi degan mish mishlar ham yuribdi edmundning muxlislari norozilik yig'ilishi o'tkazmoqda o'zingiz ko'ring edmundning smartfoni ekranida saroy darvozasi to'plangan jahldor namoyishchilar videosi paydo bo'ldi ulardan biri ko'tarib olgan pasterda ponti pilat sizning payg'ambaringizni o'ldirgan edi siz biznikini o'ldirdingiz deb yozilgan edi boshqa namoyishchilar qo'lida oppoq choyshablar bor edi ularga qizil sprey bilan yozilgan iarostasiya jumlasi ostida madrid yo'laklarida tez tez uchratish mumkin bo'lgan belgi tasviri tushirilgandi iarostasiya cherkovni rad qiling jumlasi bilan liberal yoshlarining ommaviy jangovar chaqirig'iga aylanib ulgurgan edi huliyan biror bayonot berdimi so'radi ambra hamma muammo shunda javob qaytardi o'yinstan. na huliyan na yepiskop va na saroydan kimdir masala yuzasidan og'iz ham ochgani yo'q davomiy jimlik hammada shubha uyg'otyapti konspirologlar kuch to'playapti milliy nashrlar ham sizning qayerdaligingiz voqealarga munosabat bildirmayotganingiz sababiga qiziqmoqda men ayolning eti jimirlab ketdi ha siz qotillikka guvoh bo'ldingiz siz bo'lg'usi qirolicha va shahzoda hulyanning sevimli umr yo'ldoshisiz omma turmush o'rtog'ingiz bu ishga aralashmaganiga amin ekanligingizni eshitishni istaydi Amraning yuragi Edmundga qilingan suiqasddan hulyan bexabar bo'lgan deb aytardi hayolan munosabatlarni o'ylaganda ayolning ko'z oldida muloyim va samimiy erkak hoksor romantik inson gavdalandi manfur qotil emas shunga <imans> o'xshash savollar professor lendon atrofida ham aylanmoqda davom etdi uinston nimaga professor lendon kech qanday so'z aytmasdan g'oyib bo'lgani buning ustiga kirshning o'limidan oldin o'zini g'alati tutgani jurnalistlarni ajablantiryapti ba'zi blogerlar uning ko'zdan yo'qolishi bevosita Edmundning o'limiga bog'liq deb yozyapti o'ta ketgan aqlsizlikku bu lekin mavzu juda qizg'in muhokama qilinmoqda ularning bu fikrga kelishiga lenden o'tmishda muqaddas gral va masihning avlodlarini qidirish bilan shug'ullangani sabab bo'ldi aftidan insonning avlodlari tarixan karnistlar harakatiga aloqador bo'lib qotilning qo'lidagi totirovka yetar dedi ambraning fig'oni falakka chiqib bo'lmagan gap hammasi yana bir guruh odamlar lendonning ko'zdan yo'qolishiga sabab qilib uning o'zi navbatdagi nishonga aylanganini ko'rsatyapti ishonsangiz e hozir hamma o'zicha shelik holms bo'lib olgan dunyoning yarmi ayni vaqtda birlashib edmond kashfiyotning sinoatini va kim uning ovozini o'chirmoqchi bo'lganini aniqlash bilan band lendonning yaqinlashib kelayotgan qadam tovushi suhbatni bo'ldi ambra endi o'girilib qaragan ediki burchakda professorning o'zi ko'rindi uning yuzida istirob zohir edi ambra dedi u xasta ohangda edmond jiddiy kasal ekanidan xabaringiz bormidi kasal deb takrorladi ayol hayron bo'lib qanaqa kasal lendin qo'l yuvish xonasidagi manzarani gapirib berdi ambrani chaqmoq urgandek bo'ldi oshqozon osti bezi saratoni shuning uchun edmondning rangida rang yo'q ozib ketganmidi ajablanarli jihati edmond biror marta kasalligi haqida churq etib og'iz ochmagandi so'nggi oylarda jonini jabborga berib tinimsiz ishlayotgani sababi endi oydinlashdi u vaqti tugayotganini bilgan uinston siz bu haqda bilarmidingiz deb so'radi ayol ovozi titrab ha uinston ikkilanmasdan javob qaytardi edmond kasalligini hammadan sir tutardi u saratonga chalinganini 22 ikki oy muqaddam bildi va darhol parxezga kirishib yuqori tezlikda ishlay boshladi shuningdek mana shu bolaxonaga ko'chib o'tdi bu yerda havo strellangan va ultra binafsha nurlaridan xoli edmund imkon boricha qorong'ulikda yashashga majbur bo'ldi chunki qabul qilayotgan dorilari uning yorug'likka sezuvchanligini oshirib yuborgandi u shifokorlar bashorat qilgandan ko'ra ko'proq hayot kechirishni uddaladi lekin yaqinda taslim bo'la boshladi oshqozon osti bezi saratoni bo'yicha butun dunyo ma'lumotlar bazasidan yigqan ma'lumotlarimga asoslanib edmondning holatini tahlil qildim va 9 kunlik umri qolganini aniqladim aziz do'stlar kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'ling qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying shu orqali siz keyingi videolarimizni ham o'tkazib yubormaysiz 9 kun vegetarianlikka o'tgani va qattiq ishlayotgani uchun edmondni mazax qilganini eslab ambraning vujudida titroq uyg'ondi mijjalari yoshga to'ldi bu odam kasal bo'lgan u vaqti soati yetmasdan avval g'alaba nashidasini totishga ulgurish uchun tinim bilmasdan ishlagan qayg'uli haqiqatni anglagan ambraning she'rni topib Edmund boshlagan ishni oxiriga yetkazish qarori yanada qat'iylashdi hech qanaqa she'riy kitob topmadim hali dedi ayol lendenga o'girilib hozircha faqat ilmiy asarlar bu yerda biz qidirayotgan shoir fredrix nitsshe bo'lishi mumkin lenden shosha pisha edmondning yotoqxonasida ko'rgan ramkadagi iqtibosni aytdi o'sha şey iqtibosdagi harflar soni 47 ta emas lekin edmond nitsshening ijodiga muxlis bo'lganini ko'rsatib beradi uyinston nitsshega tegishli har qanday she'r yoki iqtibos ichidan qirq yettita harfi satrni qidira olasizmi deb so'radi ambra albatta javob berdi uyinston nemis tilidagi original matnni qaraymi yoki inglizcha tarjimani ambra nima deyishni bilmay o'ylanib qoldi inglizchadan boshlang vaziyatni qo'lga oldi lengdan edmund parolni telefoni orqali kiritishni mo'ljallagan edi uning inglizcha nemis alifbosidagi ayrim harflarni kiritish oson bo'lmasdi ayol bu fikrga qo'shildi mantiqan to'g'ri natija tayyor deb e'lon qildi unston kutilmagan tezlikda ishni bitkazib nitsshening inglizchaga tarjima qilingan 300 ga yaqin she'rini topdim ular ichida jami 192 ta to'qson ikkita roppa harfli satr mavjud lendon uf Shunchalik ko'pmi Edmund Seymli satrini qandaydir bashorat kelajak to'g'risida aytilgan va allaqachon amalga oshayotgan bashorat sifatida ta'riflagandi esladi ayol shunga mos tushadigan biror satr bormi afsus bashorat bitilgan hech satr ko'rmayapman javob qaytardi o'yinston topgan satrlarimning hammasi misralardan ajratib olingan va to'liq fikrni ifodalamaydi ko'rsataymi ular juda ko'p lenden bosh chayqadi yaxshisi kitobni topish kerak edmond sevimli satrini belgilab qo'ygan bo'lishi kerak unday bo'lsa shoshiling dedi uyinston sizning bu yerdaligingiz ortiq sir emas deb qo'rqaman nimani nazarda tutyapsiz so'radi langdan mahalliy telekanallar barselonadagi el prad aeroportiga hozirgina harbiy uchoq qo'ngani va undan ikkita gvardiya agenti tushganini xabar beryapti madrid tashqarisida ketib borarkan yepiskop valdespino saroydan vaqtida chiqishga ulgurgani uchun tangridan minnatdor edi u yordamchisining ixchamgina apel sedani orqa o'rindig'ida shahzoda xoliyaning yonida o'tirgancha hozir amalga oshirayotgan shoshilinch choralari vaziyatni qayta qo'lga olib nazoratni tiklashga yordam berishiga umid qildi lakasita del prinsipi saroydan uzoqlashgach valdespino yosh xizmatchisiga ko'rsatma berdi shahzodaning dala hovlisi shahar tashqarisidan 40 daqiqalik yo'l bo'lgan chekka hududda joylashgan edi dang'illama hovli kasseta 18 asr o'rtalaridan beri ispan tojining bo'lg'usi vorislariga xususiy qarorgoh vazifasini o'tab kelardi bu yerdagi tinch muhitda yosh shahzodalar mamlakatni boshqarishga kirishmasdan avval oddiy bolalar qatori ulg'ayishardi valdespino bugun dala hovliga borish saroyda qolgandan ko'ra xavfsizroq ekaniga shahzodani ishontirgan edi faqat sizni dala hovliga olib ketyapman hozir shahzodam deb xayoldan o'tkazdi yepiskop mashina oynasidan tashqariga boqib chuqur xayolga tolgan xoliyanga qarab qo'yar ekan. valdaspinoga bir narsa qorong'u edi shahzoda xolyan chindan ham ko'ringani kabi hokisormi yoki xuddi otasiga o'xshab faqat yaxshi tomonini ko'rsatishning hadisini olgan agar video yoqqan bo'lsa layk bosing do'stlaringizga ham ulashing shu orqali siz bizning kamtarona mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz ellik to'rtinchi bob garzaning bilagiga taqilgan kishanlar keragidan ortiq qisildi bu yigitlar hazillashmayapti shekilli o'z qo'lida ishlaydigan gvardiya agentlarining kutilmagan xatti harakatidan komandorning butunlay boshi qotgandi nimalar bo'lyapti o'zi deb so'radi u qo'riqchilar qurshovida cherkov eshigidan chiqarkan hech kim churq etmadi kichik armiya saroy tomon yo'lga tushdi garzaning nigohi asosiy darvoza yonida turgan namoyishchilar muxbir va kameralarni ilg'adi hech bo'lmasa meni cherkovga qaytaring dedi komandor soqchilar boshlig'iga omma oldida tomosha ko'rsatish payti emas hozir soqchilar uning gapini eshitmagandek garzani hammaning ko'z o'ngida to'g'ri maydon bo'ylab yurishga majbur qildi bir necha soniya ichida asosiy darvoza tashqarisida baqir chaqir ko'tarilib kameralar yog'dusi garzaga qaratildi soqchilar ham atay qilgandek uni darvoza yaqinidan olib o'ta boshladi jahl otiga mingan komandor asabini jilovlashga urindi va boshini tik tutgancha qichqirayotgan muxbirlar va operatorlar yonidan yurib o'tdi tashqaridan o'nlab savollar yog'ildi sizni hibsga olishdimi aybingiz nima komandor edmond kirshning o'limiga aloqangiz bormi garza soqchilarning to'plangan olomonga qiyo boqmay o'tib ketishini kutgan edi lekin agentlar kutilmaganda darvoza ro'parasida to'xtab garzani naq kameralar oloviga duchor qildi saroy tomondan ularga qarab kostyum kiygan ayol ildam yurib yaqinlashdi bu monika martin edi yuzaga kelgan vaziyatdan monika qattiq taajjublanishiga garza shubha qilmadi martin yetib keldi va komandorga qaradi ayolning ko'zlarida taajjub emas hurmatsizlik joy edi soqchilar kuch bilan garzaning yuzini muxbirlarga qaratdi monika martin qo'lini silkib odamlarni jimlikka chaqirdi va cho'ntagidan bir parcha qog'oz chiqardi so'ng ko'zoynagini to'g'irlab televideniye kameralariga qaragancha o'qiy boshladi qirollik saroyi bayonoti e'lon qildi u ayni damda komandor diego garze edmond kirshning o'limidagi ishtiroki shuningdek o'z aybini yepiskop valdespinoga ag'darish maqsadida amalga oshirgan urinishlari uchun hibsga olindi gap yep, nima haqida ketayotganini anglashga ulgurmasidan soqchilar komandorni ikki qo'ltig'idan ushlab saroyga olib keta boshladi monika martin bayonotni davom ettirdi bo'lg'usi qirolicha ambravidal va amerikalik professor masalasiga kelsak afsuski menda juda yomon xabar bor saroyning pastki qavatida elektron xavfsizlik bo'limi direktori suresh bxalla kiprik qoqmay televizorda monika martin uyushtirgan jonli efirdagi matbuot anjumanini tomosha qilardi uning o'zi ham tushunmayapti shekilli nima qilayotganini 5 daqiqa avval monika martinning shaxsiy telefoniga qo'ng'iroq bo'ldi ayol darhol ofisga kirib kim bilandir past ovozda gaplashdi va qog'ozga nimalarnidir yozib oldi bir daqiqa o'tar o'tmas xonasidan otilib chiqqan monika dag' titrardi u bir so'z aytmasdan qog'ozni cho'ntagiga solib maydonga yurdi va bayonot bera boshladi uning davosi to'g'ri yoki noto'g'ri bo'lishidan qat'iy nazar bir narsa aniq sirli qo'ng'iroq egasi robert lendenni jiddiy xavf ostida qoldirayotgan edi monikaga buyruqni kim berdi o'zi deb ajablandi suresh piar koordinatorning g'alati xatti harakatini tushunishga urinarkan sureshning kompyuteri bippillab xabar kelganini bildirdi u kompyuter yoniga bordi va ekranda paydo bo'lgan xabar egasining ismini o'qib hayratdan og'zi lang ochilib qoldi monte kuchukcha iglasiya nu org xabarchi shu ekanda. o'yladi suresh aynan u butun oqshom davomida con spriy saytini ma'lumotlar bilan sug'orayotgan edi hozir esa shu odam qandaydir sabablar tufayli suresh bilan aloqaga chiqibdi oyog'ida yengil titroq turgan suresh elektron pochtani ochdi unda shunday yozilgandi men valdespinoning xabarlariga buzib kirdim unda juda xavfli sirlar bor saroy yepiskopining barcha sms xabarlarini tekshirish kerak zudlik bilan suresh vahima bosib xabarni yana bir marta o'qidi va o'chirib tashladi u nima qilarini bilmay ancha muddat jim qoldi keyin bir qarorga keldi shekilli qirollik apartamentlariga tushuvchi bosh kalitni olib bildirmasdan yuqori qavatga chiqib ketdi tinglaganingiz audio kitob javoni مطالعه زوقدن و حرمند